Assalomu alaykum obunachilar hamda yurtdoshlar. Mana xudo xolasa bugun yangi ishimizni boshladik. Mana shu kotejni aylantirib tunukafon qilish kerak ekan. Yangicha fason, yangicha stilda. Mana shu ikkinchi etajam bo'ladi, birinchi etajam bo'ladi. Bu yer darvozaxona, bu taraf rom bo'ladi. Shu ichkarisi ham chiroyli yangicha fasonda. Xo'p, tunukafon bo'ladi. Mana bu tarafga ikkita kosmos fasonimiz tushadi xudo xolasa. Mana bitta belkan narigi tarafiga, bitta bergi tarafiga. Xo'p. Shaxmatlarni boshladik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekran qarshisidagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Tunukafon sohasi bo'yicha, boshqa sohalar bo'yicha ustalardan kerak bo'lsa, ekran qarshisidagi nomerlarga murojaat qilsangizlar, xudo xolasa, biz hamisha xizmatdamiz. Mana bu taraflari aylantirib, to'rala tarafini ham mana shu tunukafon qilish kerak ekan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Bitta like, bitta komment esdan chiqmasin. Xudo xolasa. Kommentda o'z fikringizlarni qoldirib ketsangizlar, xudo xolasa, o'shanga qarab ish yuritib boraveramiz. Sizlardan ishonch, bizdan kafolat. Qani ketdik bo'lmasa mana.